Bu yerda ko'rib turganingizdek ikkita parok, ikkita arka, zanglab ketgan almashtiramiz. Shu yerda ijozatingiz bilan bir hikoyani aytib bersam. Kunlarning birida qalam o'chirgichga shunday debdi: "Bilasanmi o'chirgich, men juda afsusdaman." "Nega?" so'rabdi ajablanib o'chirgich. "Hech bir xato ish qilmading-ku. Sababi men tufayli bot-bot shikastlanasan. Hamisha men qilgan xatolarni o'chirasan.
ma'lum bir bo'lagingni yo'qotasan. Shu asnoda kundan kunga kichrayib borasan. Shunday kuya, lekin men ko'rib turganing shu vazifani bajarish uchun, ya'ni xatoga yo'l qo'yganingda uni o'chirib senga ko'mak berish uchun yaratilganman. Vaqti kelib tamom bo'lishimni va meni boshqasiga almashtirishingni ham bilaman. Shunday bo'lsa-da, o'z xizmatimdan baxtiyorman. Shunday ekan, kel endi afsuslanishni bas qila qolgin. Seni xafa holda ko'rishni sira xohlamayman. Men o'chirgichni va qalamni suhbatidan qattiq ta'sirlandim. Tolib o'ylab qarasak, ota-ona farzandlarini xatolarini tuzatadigan o'chirgichga o'xshaydi. Ularni ham vaqt o'tgan sari jussalarini o'z shaklini asta-sekin yo'qotib, sochlariga oq qoralaydi. Farzandlar kun kelib o'zlarining yangi sherik, ya'ni turmush o'rtog'ini topadilar. Ota-ona esa bundan shubhasiz o'zini baxtiyor sezadi. Jondan suyuk farzandining afsus chekishlarini yoxud g'amgin holda ko'rishni sira xohlamaydi. Yashar ekanman qalam bo'lib keldim. O'chirg'ich ota-onamni kundan kunga kichrayib, yemirilib borishlari meni butkul dilxum etadi. Bir kun kelib falakning gardishi ila menda bor yo'g'i o'chirg'ich qirindilari qoladi. Xotiralar qoladi xolos. Va o'git. Kimniki ota-onasi dunyoda bo'lsa, u dunyodagi eng bo'y va baxtiyor insondir. Har oylik olganimda uydagilarga telefon qilib ota-onamga so'rayman. Bugun men oylik oldim, sizlarga jo'nataman desam, shunda ota-onam aytadiki, o'g'lim o'zingga eflagin, qo'y kerak emas, pulimiz bor, yetarlik, issiqni kiyingin, yeyishingga qaragin deb aytishadi. Hamisha ota-ona farzandini o'ylaydi. Shunda men aytaman, dada, sizni boqdingiz, farzandlarimizni ham endi boqasizmi? Men sizlarga pul jo'nataman deb pul jo'nataman. Ota bolasini o'ylasa, bolasi farzandini o'ylar ekan.